Agar Messi dunyoning eng yaxshi o'yinchisi bo'lsa, nega u sayyoradagi eng qiyin 3 ta ligani zabt etmadi va nega u hatto lig satida ham porday olmadi? Agar u shunchalik mukammal bo'lsa, nega bosh bilan 100 dan ortiq gol urmagandi? Nega chap oyog'i bilan 100 ta goldan oshirmadi? Agar Messi eng yaxshi bo'lsa, nega u Chempionlar Ligasi, milliy terma jamoa va professional futbol tarixidagi eng ko'p gol uruvchi emas? Nega hech qachon bir yilda barcha individual mukofotlarni qo'lga kirita olmadi? Nega jamoasi yutqazayotganda 100 dan kam gol urdi? Nega eng muhim daqiqalarda hal qiluvchi gollar bilan farq yaratmadi? Agar u tarixning eng yaxshisi bo'lsa, nega eng ko'p gol uruvchi sifatida ketma-ket 3 Chempionlar Ligasini qo'lga kirita olmadi? Nega 40 metrdan bicycle kick bilan yoki maydon o'rtasidan gol urmadi? Va 30 yoshdan keyinchi nega 30 dan ortiq hat-trik va 10 dan ortiq mukammal hat-trik urmagandi? Endi diqqat bilan tinglang. Bularning barchasini kim amalga oshirganini bilasizmi? Cristiano Ronaldo chap oyog'i bilan 100 dan ortiq gol, oyoqlarini ishlatmasdan 100 dan ortiq gol. Chempionlar Ligasi, milliy terma jamoa, professional futbol va Yevrokubokdagi eng ko'p gol uruvchi. Dunyodagi eng qiyin 3 ta ligani zabt etdi va hammasida yulduz bo'ldi. Jamoasi yutqazayotganda maydonga chiqdi. Keskin vaziyatlarda 217 dan ortiq gol urdi va 5 marta Chempionlar Ligasini eng hal qiluvchi o'yinchi sifatida qo'lga kiritdi. Demak, agar Messi dunyoning eng yaxshisi bo'lsa, nega Cristiano Ronaldo qilganlarini qila olmadi?